128 gigabaytli. Ideal holatda A plus 90 dan baland, yangida 675. iPhone 11 128 99, 305, 300 ga ham qilib beraman. 785 dollarga natural, 128 87 foizli 15, 128 94, 290 dollarga. Sizga bugun taqdim etayotgan bu 11 Prolarimiz haqiqiy yangidek holatda. Eng arzon narxda 280 dan 315 gacha. 11 Pro Maxni eng tiniq varianti 256 91, 128 93, 128 95 foizli, narxi esa 290, 295 dollarga. iPhone 13 maxsus taklif ila chegirma narxda 128 gigabaytli 93 foizli 329 dollarga. 15 Pro 256 gigabaytli, narxi esa chegirma narxda siz uchun 795 dollarga. iPhone 12 Pro'ni 3 xil расцветка si, hammasi A plus, 380 dollardan. 90 dan baland A plus. iPhone XS 256 100 213. iPhone 11 128 93 foizli 390, 290 dollarga.